Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga sharlotka, ya'ni olmali keks tayyorlashni ko'rsatib beraman. Kerakli masalliqlarimiz 3 dona tuxum, 1 stakan shakar, yarim stakan o'simlik yog'i, 1 stakan un, 4 dona olma, 1 paket vanilin, 1 paket razrixitel va 1 qoshiq smetana yoki sariyog kerak bo'ladi. Oldin 3 dona tuxumimizni chaqib, ozroq tuz sepib olamiz va 1 stakan shakar qo'shib, shakarimiz ezilgunicha mikser yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Mana aralashtirib oldik. Undan so'ng 1 paket vanilin va yarim stakan yog' qo'shamiz. Men ko'z qarori deydi, ya'ni na glas sariyog' soldim. Bir qoshiq solsangiz bo'ladi. Sariyog'im suyuq sariyog' edi. Va mana unni ustiga 1 paket razrixitel solib, elakdan o'tkazib elab oldim. Va spatula yordamida yaxshilab aralashtirdim. Oldin spatula yordamida aralashtirib, undan keyin uni ezilgunicha mikser yordamida ko'pirtirib, aralashtirib oldim. Ana endi 2 dona olmani po'stini tozalab kubik shaklida to'g'ragandim. Xamir ichiga soldim. Qolgan 2 donasini esa ustini bezatish uchun donagini tozalab olib, yarim oy shaklida halqa qilib kesib chiqamiz. Ustiga gul shakl bermoqchiman. Agar xohlasangiz, olmalari 4 dona olmani hammasini keks ichiga solishingiz ham mumkin. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Ana endi keks qolibimizni yog'lab olamiz va keks xamirini qolibga qo'yib olamiz. Qolibga qo'yib chiqqandan so'ng boya yarim oy, ya'ni halqa shaklida kesgan olmalarimizni ustiga bezak berib, chiroyli qilib gul shakli berib terib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek terib chiqyapman. Albatta juda ham mayda ish, ba'zilar erinishi mumkin, lekin men erinmayman, yaxshi ko'raman. Bezak berib, dasturxonga tortiq etsa yana ham nafis bo'ladi, yana ham ishtahali bo'ladi, hamda ko'rinishi chiroyli bo'ladi. Mana gul shakli ham paydo bo'ldi, ko'rib turganingizdek. Ana endi xamirimizni duxovkaga 180 darajada 40 minut pishirishga qo'yamiz. Pishirishdan oldin esa ustiga shakar sepamiz. 180 darajada 40 daqiqa mobaynida pishiramiz. Shakar sepamiz. Shakar sepishimizda maqsad juda ham ajoyib bo'lib, shakarlar erib, chiroyli bo'lib chiqadi. Mana 40 minutdan so'ngra duxovkani oldim va biroz sovigach ustiga saxirni pudra sepdim va dasturxonga tortiq etdim. Azizlar, sizlarga ham manzur bo'ldi deb o'ylayman. Kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Yoqqan bo'lsa, like bosishni ayamang. E'tiboringiz uchun rahmat.